Xo'sh, do'stlar, sizlarga bu video обзор imizda Bag'ot avtosavdoni ikkinchi filialini. Дальше Captivalar kelib turibdi. Shu Captivalar reklamasi bo'ladi, xudo xohlasa. Kelsangiz avtokredit, barter, naqd pul asosida mashinalarimizni xarid qilishlaringiz mumkin. Sizlarda ham shunday sotiladigan mashinalar bo'lsa, tavsiya etaman olib kelishlaringizni. Kelishsak naqd pul olamiz. Kelishmasak sotib beramiz. Ish qilib mashina olaman, sotaman degan problema bo'lsa, bitiramiz ishlaringizga kelsangiz, xudo xohlasa, konkret aytib. Bu yerda, do'stlar, olib sotanlarni egalardan bizlar ham mashinalar berilgan. Nov deb narx aytgan bo'lsa, shu narx bo'yicha, ma'lumot bo'yicha reklama etamiz. Kelinglar, ustida yana дальше kelishamiz. Aytchakimiz tushuntirsizlar, egasi bo'lsa egasini, olib sotar bo'lsa olib sotar chaqirib ustida savdo etamiz. Bizlar ham shunchalik ko'p mashina sotilsa, bizlar shunchalik plyus. Tushundingizlar уже. Unchalik arzon bo'lsa klient keladi. Farqi yo'q sizlar necha olishingizni ustidan pul qo'yib, buni halol ishlaymiz, честно ishlaymiz, do'stlar. Kelinglar, xudo xohlasa, isbotlab beramiz u yerini. Qora цвет Captiva 2011 yil 150 ming yurgan. E'tibor etamiz. Balonni holati четкий ko'rib turibsizlar. Kuzovda umuman defekt yo'q. Mashina 100% родной deb turibdi egalari. Солнцезащита, разрешение bor. 65 likda ikki dona metan gaz установка qilingan. Мешать etmaydi. Четкий aytib bagajlar ham keng bo'lib turibdi. Avtomat uchlik motor, lyuk pyuk ham mavjud bor. Pulini eshitamiz endi. 134 million so'm. Kelishamiz дальше. 35 million bilan kredit beramiz. 3 yil 5 million 600 ming so'mdan chiqib turibdi, do'stlar, olib turib. Xarid qilaverasiz yurtdoshlar, sotuvimizda Captivalar. Xo'sh, bu yon tarafga o'tadigan bo'lsak, Captiva navbatdagi. E'tibor etamiz. 2014 yil 151 ming yurgan, краска si krelida пятна si bor, bir qarich joyida metan gazi bor, avtomat uchlik motor Captiva bor. Balon salon qo'yilgan, tayyori 163 million so'm. 35 million bilan kredit beramiz. 4 million, 7 million 400 ming so'mdan 3 yil chiqib turibdi Captiva. Bu yon tarafimizda qora цвет Captiva 2012 yil S7 qilingan bu, do'stlar. Qora цвет ideal holatda 155 ming yurgan, родной. Поколение propani bor. Keramika полировка urilgan, 4 dona yumshoq balon, солнцезащита. Ideal holatda чехол, полик hamma yerda tayyor. Pulni eshitamiz. 162 million so'm. 72 million bilan kredit beramiz. 5 million 435 ming so'mdan 3 yilga chiqadi krediti. Uchlik motor avtomat. Yana bir Captivamiz toza geldi. 2013 yil balon zo'ridan тонировка разрешение bor, чехол полик lar qilingan. Avtomobilimiz 107 ming yurgan, родной. Metan gazlari bor. Pulina keladigan bo'lsak 162 million so'm. 160 million so'm. Bitar deb turibdi, lekin ustida savdo bo'ladi, xudo xohlasa. Endi sotchak qimmat sotasi keladi, oljak arzon olasi keladi. Nima deymiz? Kelinglar, savdolashamiz ustida. 43 million bilan kredit beramiz, 3 yilga chiqadi. 6 million 700 ming so'mdan tushib turibdi elektron. Xarid qilishlaringiz mumkin, do'stlar, kelsangizda aytganimizdek mashin ko'p, savdo zo'r. Sizlardan shu mashinalar bo'lsa sotiladigan, bemalol tavsiya etamiz kelishingiz. Akkelsangizda ko'rdik, kelishdik, tamom, ustidan naqd pulni berib beramiz. Kelishmasak sotib berish varianti orqali chiroyli tushuntirib reklama qilib savdo qilib beramiz. Kutamiz, tavsiya etamiz, kelaverasizlar, rahmat.